Demek assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro us kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, qadrli obunachilar. Demek hafta kuniga juma 2023-yilning 15-mart kuni. Bugungi videorolikimiz Buxoro viloyati Romitan tumani Qoq markazidan, ya'ni dehqon bozori ichidan bo'ladi. Videoroliklarimiz ma'qul bo'lsa bitta-bitta like bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Bugungi videoroligimizda demak sotiladigan yani biznes qilaman degan aka, tayyor biznes bilan shug'ullanaman degan akalarimizga, ya'ni fatr yoki masalan buxonka, qanaqadir pichoqni sexlar ishlataman yoki qilaman degan niyat qilib yurgan akalarimiz bo'lsa, tayyor biznes, ya'ni ushbu do'konimizdan ushbu seximiz xullas qilib sotiladi. Xohlovchi demak, yavluq sex bilan olsin, xohlovchi demak apparat bilan mishalkasini adilni olsa ham bo'ladi. Sex o'zimizga qoladi-yu, ya'ni ikkita apparatimiz sotiladi. Xohlovchi demak komplekt olsa ham bo'ladi. Demak bu yer joylashgan joy dehqon bozori Qoq markazi, ya'ni do'konlar pastda, kiyim-kechak do'konlari, parfyumeriya, har xil do'konlar bor. Ostiga buni yuqori 2-chi etajga joylashgan, ya'ni seximiz sotiladi. Xullas, boshladik. Bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Bizdan qolib ketadigan ba'zi bir ma'lumotlar bo'lsa, ekraningizdagi telefon raqamlar sizlar uchun 24 soat ishlaydi. Aloqaga chiqsangizlar, demak to'liq ma'lumotni o'zlaridan olaverasizlar. Mana bu ko'cha qismini ko'rinishi, ya'ni seximizning ichkari tomonidan ko'cha qismini ko'rinishi, ya'ni aytib o'tganimdek, bozor dehqon bozori orqasi bu, masalan, orqa tomoni kiyim-kechak bozor, old tomoni dehqon bozori. Hozir old tomonini ham o'tib ko'rsataman sizlarga. Bu yoq tomon to'liq bozor. Xo'p, bu yoqda sotiladigan mahsulotlarimiz bilan tanishtirib o'taman desam sizlar bilan. Birinchi o'ringa, demak, mana bu mishalkamiz. Ya'ni bu seximiz ozgina ishlagan, aytib o'tishim kerak bu narsani. Qizni bersang aybini aytib ber degan maqol bor xalqimizga, demak shuni aytib o'taman sizlarga. 3 oy ishlagan, obshi ishlagan vaqti 3 oy. 3 oydan ziyod ishlamagan, ya'ni apparatimiz ham unisi ham. Bu xullas qilib Turkiyaga ishlab chiqarilgan apparatimiz, o'zi Turkiyaga ishlab chiqarilgan. Bunisi Xitoynikimi bu? Bu Xitoy. 3 kameralik, ya'ni 3 ta kamerasi 1 2 3. Ana endi uzoqroqni olib ko'rsataman. Mana xo'p, nima uchun ichi ko'p qoraygan desak, masalan, kimdir so'rashi mumkin, kuyib tamom bo'lgan, yo'q, kuyib tamom bo'lmagan. Aslini olib qaraganga, uni ishlatib ko'rgan odamni o'zi biladi, chunki bular kelgan vaqti maslini holatiga keladi, keyin bu holatdan kuydiriladi. Xo'p, sex bilan olaman degan akalarimiz bo'lsa, 3 faza tortib kelingan, ya'ni seximizning umumiy maydoni o'nga 4, eni 4 metr, uzunligi 10 metr. Mana 2-chi etajga joylashgan seximiz. Apparat xuddi shuna o'zimiz olib chiqqanmiz bu apparatni. Xullas qilib hozir sotuvda. Xo'p, yavluq olaman degan akalarimiz bo'lsa komplekt, ya'ni pech, mishalka, stol, xo'p, sexni o'zi, o'nga 4 sexni o'zi yavluq olaman degan akalarimiz bo'lsa ham u uchun ham, demak, aloqaga chiqsangizda bo'ladi. Hozir xudo xolasa bularni demak sexdan tashqari ikkita apparatimiz narxi qancha yoki sex bilan apparatimiz qancha, shu ma'lumotni beraman hozir. Xo'p, demak narxiga keladigan bo'lsak, agar bu bilan, ya'ni mishalka bilan pechni oladigan akalarimizga pechni narxi 1200 dollar. 1200 dollar. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak 1000 dollar. Ya'ni mishalkamiz 1000 dollar. Buni yana qo'shimcha buni nimasi bormi yo bitta o'zi bo'ladimi buni? Bitta o'zi bo'ladi, bitta o'zi, demak, qora deganini bitta o'zi bo'laygan, qo'shimchasi yo'q. Lekin Turkiyaga ishlab chiqarilgan, sifati yaxshiroq narsa deyaptilar. Ishlatib ko'rgandan keyin bilasizlar, xudo xolasa. Xo'p, xullas qilib 1200 dollarga 1000 dollar narx aytilyapti. Yana ozgina kelishtirib beriladi. Agar kimdir sex bilan qo'shib olaman desa, sex bilan, ya'ni o'nga 4 seximiz bilan qo'shib olaman desa, demak obshi narxi 6,5 ming dollar narxi aytilyapti. 1000 ga 1200 bo'lsa 2200 chiqarib tashlaysizlar, bu yoqqa do'konning narxi 4300 qoladimi? Aha, 4300 dollar atrofiga qolyapti. Xullas, do'konning narxi 4300 dollar. Bular ikkalasini olaman degan. Xohlasangizlar kelib do'konni olinglar. Mishalka-yu mikser olib chiqib ketamiz. Xohlasangizlar kelib mikser bilan pechni olinglar. Xullas qilib unayga munayga ham kelishsa bo'ladi. Aloqaga chiqaverasizlar ekran yuzidagi telefon raqamlarga. Buni qulaylik joyini aytib o'tsam sizlarga, endi kimdir masalan qanday bundan foyda qilish mumkin degan akalarimiz bo'lsa, bozorni Qoq markaziga joylashgan bu do'konimiz, xullas qilib mana shu seximiz
bozorni qoq markaziga joylashgan. Shunday kelasizlar, shuna ishni boshlab bozor ichiga chiqarib, xohlovchini demak, sherdan yuqoridan chiqib ham odamlar xalqni o'zi ko'rib-ko'rib olib ketaveradi. Xo'p, menimcha to'liq ma'lumotni berib o'tdim, o'z do'konimiz old tomonini ham ko'rsataman. Ya'ni mana u yoq tomoniga mana bu yoq yuqorisi old tomonini ko'rinishi mana bu yoq qoya qo'yilgan. Keyin dalshi mana bu yoq dehqon bozori. Xullas kalom, bu yoq qasobxona. Mana. Xullas bu yoq dehqon bozori. Hammasi xullas kalom tayyor. Mana shunaqa joyda joylashgan. Xullas kalom, ishlasa bo'ladigan, foydalansa bo'ladigan seximiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Opshi narx 6,5 ming dollar narx aytilibdi, kelishtirib beriladi. Agar pechni oladigan akalarimiz bo'lsa, pech mishalkani oladigan akalarimiz bo'lsa, demak ikkalasining narxi 2200 dollar. 2200 dollar uchun xohlasangizlar, buni sananglar, xohlasangizlar apparat do'kon bilan sotib olinglar. Xullas barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Ko'ringlar, tomosha qilinglar. Bu yerda demak joylashgan mana unaqa ustalimiz ham, stolimiz ham bor. Agar shu do'konni, shu sexni qo'shib oladigan, hammasini oladigan akalarimiz bo'lsa, shuni ichiga mana shu stolimiz ham beriladi. Ya'ni buni ustiga fatr qorilgan. Bu seximizda masalan bundan pishonni xohlasangizlar, buxonka xohlasangizlar, fatr, aslida bu yerda fatr sex bo'lgan, fatr sex 3 oy ishlagan, shu bilan qaytib yopib qo'yilgan. Ish kuchi topilmagani uchun sex yopilgan. Xo'p, buni ichiga keladigan mana unaqa lallarimiz ham bor, xohlovchi demak. Lallar bilan beriladi bu narsa ham. Nashta 9 ta listi bo'lgan. 9 ta xuddi shunday lali, ya'ni list bizaga lal deydi, kimgadir list deydi, xullas kalom bilganimcha aytib o'tyapman. List. Mana shu narsa. 3 faza tök tortib kelingan tayyor holatdagi sex. 3 faza tök polnost ishlab turadi. Kesasizlar, demak xullas kalom o'zlaringiz ko'zlaringiz bilan ko'rsangizlar to'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar.